Respublika maxsus komissiyasining qaroriga ko'ra Toshkent va Nukus shaharlari viloyatlar markazlari bilan bir qatorda Toshkent viloyatining Angren, Bekobod, Olmaliq, Chirchiq va Yangiyo'l shaharlari hududiga karantin munosabati bilan vaqtincha cheklovlar qo'yilgan. Ushbu cheklovlarga Olmaliq shahrida qay darajada amal qilinyapti? Bu masalani o'rganish maqsadida shaharda bo'ldik va mavjud vaziyat bilan tanishdik. Ma'lum bo'lishicha Olmaliq shahriga kirish mumkin bo'lgan 3ta yo'lda to'siq postlar tashkil etilgan. Ushbu postlarda shahar hududiga kirib kelayotgan avtotransport vositalari dezinfeksiya qilinmoqda. Shuningdek, haydovchi va yo'lovchilarning tana haroratlari tekshirilmoqda. Olmaliq shahar hududini ichki hududlarida 4ta to'siq postlari qo'shimcha ravishda tashkil qilinib, kuchaytirilgan karantin nazoratiga olingan. Olmaliq shahar hududiga kirish chiqishda tashkil etilgan blok postlarida hamkor kuchlar bilan birgalikda transportlarni, ya'ni kirish chiqishdagi transportlarni keskin nazorat qilib, ularni dezinfeksiyalash, ya'ni xlor sepish va boshqa kimyoviy moddalar bilan tozalash ishlari olib borilmoqda. Yetkazib berish xizmati, ya'ni taksi xizmatlarini nazorat qilish, ularni haydovchilar tomonidan tozalikka rioya qilish, gigiyena qoidalariga rioya qilish maqsadida kombinzon kiyilgan holda harakatlanishlari nazorat qilinib, haydovchilarga tushuntirishlari olib borilmoqda. Shaharga kirish yo'llaridagi to'siq postlar va shahar ichidagi blok postlar, shuningdek shahar ko'chalarini kuzatar ekanmiz, hududda karantin qoidalariga amal qilish tartibi yuksak darajada olib borilayotganiga guvoh bo'ldik. Postlardan o'tayotgan avtotransport vositalari orasida maxsus ruxsatnomasiz yoki bemaqsad yurgan haydovchilar uchramadi. Bundan tashqari, shaharning markaziy ko'chalarida ham avtomobillar harakati juda kam ekanligini ko'rish mumkin. Olmaliq shaharda harakat ishtirokchilari, haydovchilar zarurat tug'ilmaganda ko'chaga chiqmayotganliklari, karantin qoidalariga to'liq rioya qilayotganliklari ko'rinib turibdi. Bu o'zida mana shu yo'llarda transport vositalari oqimining juda ham kamligi o'z-o'zidan namoyon bo'lib turibdi. Shahar aholisi belgilangan karantin qoidalariga to'liq amal qilib, uyda qolayotganligi yaxshi natija. Bu olib borilgan targ'ibot ishlari o'zining ijobiy samarasini berganligini, hudud fuqarolari vaziyatni to'g'ri baholagan holda mavjud tartibga rioya qilayotganligini ko'rsatadi. Bu esa yaqin kunlarda shaharga qo'yilgan vaqtinchalik cheklovlar olib tashlanishiga muhim asos bo'lib xizmat qiladi.